umra safariga yo'l oldim. Aeroportda oxirgi yo'lovchilar ro'yxatdan o'tkazilyapti. Bir soatdan so'ng samolyot uchishga hozirlik ko'radi. Ro'yxat tugatilishini ogohlantirib, yo'lovchilarni tezroq ro'yxatdan o'tishlariga chorlov ovozi kela boshladi. Shu vaqt umraga ketish uchun ro'yxatda turgan otaxon o'g'li bilan kelib, otaxonni pasporti qolib ketganini payqab qolishdi. Shunda xodimlarga uylari uzoqligini, borib kelishga 2 soatcha vaqt ketishini tushuntirmoqchi bo'ldilar. Xodimlar esa hech narsa qila olishmasligini, ro'yxatdan o'tish ham tugayotganini, 1 soatda samolyot uchishini ulgura olmasligini aytishdi. Chorasiz qolgan otaxon qo'lini osmonga cho'zib, aeroportni boshiga ko'tarib dodlashga tushdi. Ey Alloh, bu nima holat? Meni esimdan chiqibdi. Seni esingdan chiqmasdi-ku. Men qarigan bo'lsam, sen qarimaydigan zotsan-ku, Men unutuvchi bo'lsam, sen unutuvchi zot emassan-ku. Meni xayolimdan chiqqan bo'lsa, nega sen eslatmading deb qayta-qayta takrorlab baqirib yig'lardi. Bu nolasidan hamma hayron va ensas qotardi. Men oldiga borib otaxon, bu qanday nola qilish? O'zingizni bosing. Robbingiz bilan ham shunday muomala qilasizmi? Ehtirom bilan muomala qilinmaydimi dedim otaxon. Menga qaragiz ham kelmay, meni Robbim bilan tinch qo'y. Allohim bilan qo'yib ber degandek men unutdim. Sen unutmasding-ku. Men qaridim. Sen qarimasding-ku deb zalni boshiga ko'tarib to'xtamay yig'lardi. Oldidan o'tganlar Alloh bilan ham shunday muomala qiladimi, esog'i qolganmi deb o'tishardi. Hatto xodimlar kelib, keyingi safarga reysda ketishlari mumkinligini aytib yupatmoqchi bo'lishdi. Otaxon esa, "Ey Robbim, men seni baytingni sog'ingan edim-ku. Ichim yezilib zo'rg'a kutayotgandim-ku. Men ortiq kutolmayman-ku. Ichim qanchalik baytingga oshqayotganini bilarding-ku. Nega unutirasan?" deb battar yig'lardi. Hech kim yupata olmadi. Biz hamsafarlar bilan registratsiyadan o'tib ketdik. Otaxonning ovozi anchagacha eshitilib turardi. Samolyotga chiqish uchun kutish zalida o'tirganimizda hurmatli yo'lovchilar, tepada havoni keskin o'zgarib ketganligi sababli uchish 4 soatga kechiktiriladi degan ovoz keldi. Shu bilan biz ham o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'ldik. Oradan bir qancha vaqt o'tib Allohu akbar, Allohu akbar degan ovoz bilan otaxon qo'lida pasport bilan kirib keldi. Unga qo'shilib biz ham ko'zimizda nam bilan takbirni takrorlar edik. Otaxon yonimga yaqinlashganda peshonasidan o'pdim va dedim. Otaxon Robbisiga shunday ishonch bilan sodiqlik bilan savol beraverdiki, hech kimga quloq solmay uni ko'rib turgandek shikoyat qilaverdiki, u butun osmondagi havoni o'zgartirib, minglab yo'lovchilarni kuttirib, har qanday sababni ham inobatga olmay, reja vaqtidan kechikmay uchadigan uchoqlarni joyidan jildirmasdan savoliga javob berdi-ya. Subhanalloh. Subhanalloh. Allohu akbar. Biz qandayin ilohni bandasimiz. Agar qattiq ishonib so'rasak, albatta u javob berardi ekana. Ustozlar aytishardi, Robbing ijobat qilishni xohlaydi, sen so'rashni bilmaysan. Biz haqiqatda so'rashni bilmaymiz. Azizlarim, bu ulug' kunda biz ham voqiyadagi otaxon kabi ishonib Robbimizdan so'raylikki, avvalo iymonimizni salomat qilsin. O'zi bandam desin. Bu oydan yangi tug'ilgan chaqaloqdek gunohlardan pok chiqishimizni, keyingi Ramazongacha ham taqvodan uzoqlashmay yetishishligimizni nasib qilsin. Baytiga oshiq qalblarni harami va ravzai muborakka yetishtirsin. Musofirlarga ham yaxshi g'animatlar bilan vatanga qaytishni nasib qilsin deb qalbimizni yorib-yorib so'raylik. Men shunday gunoh